Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlarga Archa brendiga tegishli ushbu пылесос imizni ko'rsatamiz. Sifatlari 1000 vatli bo'ladi. Sifati juda ham zo'r. Shuni ishlab beradi. Насадка lari ham ancha sifati zo'r. Chetigacha ochiq bo'ladi. Chetigacha мусор tortib beradi. Shuncha simli, xudo xohlasa. Archa brendniki mana garantiyalari. Пылесос imiz mashinaga ishlasanglar ham bo'ladi, xohlasanglar o'chirib yoqadigani, filtr miltrlarni tozalab beradigani, ichida HEPA filtrli bo'ladi. Filtrni bemalol olib tozalab, yuvib, yana qo'yib qo'yib ishlatadigan bo'lsanglar, bemalol anchaga yetadi. Xudo xohlasa. Tortishlari ham ancha kuchli. Ruslan. Bu yoqda o'zi насадка si bor, yana qo'shimcha. Ko'rasizlar ishlashini. Sifati juda ham zo'r. Удобный ishlatishga ham, ruskalari, tortishlari ham ancha мощный. Sifati juda ham zo'r. Servis sentrlari bor. Ovozlari ham eshitsa 500 ishlaydi. Kimga shunaqa ручной пылесос lar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Оптом ga и donaga qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz bor.